mehr bulog'i onani <coughs> huzurida oltmish yetmish yoshda ham mehrni his qilib turasiz onaga kelib olib bir dardni tashvishni aytish ham shart emas ular ko'zingizdan o'qiydi ancha charchab qolibsan kel bolam yana bunga bitta misolni aytaman bir akamiz bor alohida bo'lib chiqib ketgan oltita farzandi bor chet davlatlarga qatnab turadi mol olib keladi rosa charchadim bir kun domla deydi bir avjida shunaqa bir savdo avjiga chiqib ketdi deydi u yoqqa tovar tarqataman bu yoqqa tovar tarqataman uxlolmayman ikki uch soat uxlayman deydi shunaqa bir charchadim deydi hatto uyim bilan bola chaqam bilan o'tirgan vaqt yo'q deydi bir kuni deydi rosa charchadim deydi hozir borsam deydi xotinim yana tashvish qiladi deydi bola chaqalarda to'polon deydi bir onam bilan o'tirib o'tiribmazza qilay dedim deydi onamni oldiga keldimeydi kelib o'tirsam issiq ovqat tayyor bo'lgan deydi ovqatlanyapman ovqatn yemay menga qarab o'tiribdi deydi nechi yoshdagi odam aytyapti nechi yosh ellikdan yuqori oltmishga borgan odam bu o'n sakkiz yosh bolani gapi emas bu oltmishdagi odamni onasi ham endi bir sansanga borib qolgan ovqati yemay menga mana shunday engishib qarab turibdi deydi bir ikki oldim deydi shunaqa maza qilyapman deydi hamma charchog'im chiqib ketdi qarab turib deydi rosa charchabsana bolam ikki kishilik divan olib berganmiz deydi uni de, yozsa deydi ikki kishilik bo'ladi deydi men hech narsa aytmadim hali deydi bir dardimni ham aytganim yo'q taom yeyapmiz qarab rosa charchabsan deb qo'ydi indamadim ovqat yedim deydi gaplashmayapmiz deydi mazza qilib o'tiribman deydi ey yotadigan mahal deydi bolam agar ho'p desang mana divanni shunday ochamizda deydi mana yerda yota, sen yotasan dedi deydi onam bilan yotdim deydi onam bilan yotdim qo'lini ushlab olganman deydi yostiq o'rnida buni shu betimga qo'yib ora bir o'ib qo'yaman deydi kechasi deydi bir ustim yopilganini bildim deydi bir ustim yopildi eyi ochilib qolgan ekandeydi shundan keyin yana savdo avjiga chiqib ketdi yana yoqqa boraman u davlatga bu davlatga boraman yana bir kuni niyat qilib turibman shunaqa qilib yana bir borib damalay dedim ulgurmadim onam o'tib ketib qoldi deydi alhamdulillah deydi yoshligimda de yotganimni onam bilan bir to'shakda bir kalavotda yotganimni eslolmasdim u lekin eslaganim bir marta allohga shukur xotindan bola chaqadan uzilib turib onam bilan ovqat yedim onam bilan bir joyda yotdim kechasi ko'rpani tortib ustimni yopib qo'yadi deydi ertalab turib deydi chiroqni yoqmasdan udalanib tahoratga turgan ekan deydi chiroqni yoqsam bolam bezovta bo'lmasin degan deydi mana bunday zot dunyolarni tillolarni butun olib kelsangiz ham bundak zotni hech yerdan topa topolmaysiz beminnat qiladi beminnat qiladi ibrat uchun bir mazza qilganimni aytdim domla deydi lekin shikoyat bo'lmasin deydi keyin xotinim bilan bir solishtirib ko'rdim endi yani xotinni yo'li bo'lak deydi onaga uni taqqoslab bo'lmaydi deydi kechasi xotinimga deydi bir imtihon qilib ko'rdim deydi xotin og'zim qurib ketdi bir kosada suv olib kel desam deydi hozir dedi deydi uxlayapti ei xotin bir kasada suv olib kel desam deydi uf yosh turib yura olmaydigan bo'lib qoldingizmi hali qarisangiz nima bo'lasiz deb turib borib bitta kasada suv olib kel dediz suvni ham ichmadim qo'yib qo'ydim deydi ollohni la'nati bo'lsin dedi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ollohni la'nati bo'lsin xotinni onadan afzal ko'rganlarga xotin hech qachon onadan afzal bo'lmaydi ona mehr bulog'i ularga hech narsa aytmasangiz ham o'tirib maza qilasiz ota hikmat qudug'i ota bilan o'tirsangiz alloh taolo qalbiga diliga ilhom beradi otangiz ming olim bo'lmasa ham o'qimishli bo'lmasa ham bir narsani na so'rasangiz otangizdan ota shu ishni qilmoqchiman desangiz mana bu narsani na javobini olloh qalbiga ilhom beradi sizga to'g'ri javobni beradi moshinani ming mohiri bo'lib ketsangiz ham moshiani bitta zavod qilib bitta gaz berib gulshitelni qarab turib farqiga boradigan bo'lib ketsangiz ham moshina minishni bilmagan otangizdan so'rab turayg oling ota qaysi moshinani olaeding olloh diliga ilhom beradi ona sizdan butun mas'uliyatni o'zini yelkasiga olgan zot ota esa mas'uliyatli bo'lish urug'ini qalbingizga ekkan zot mas'uliyatli bo'l bolam omonatdor bo'l bolam deb o'rgatgan zot ona yiqilmasliginiz tashvishini qiladi ota yiqilganingizdan keyin turib ketishlikni o'rgatadi ona bosganingizdan xursand bo'ladi ana ana bosyapti ket ke bolam ket ke deb yurishni o'rgatadi ota esa yurganingizdan keyin butun dunyoda yurishni o'rgatadi turishni o'rgatadi o'zingizni tutishni o'rgatadi الان تعكث الكمال والجمال انا سيز اجن سيز اجن بطن جمال غزال لغن ياش قربان قلد الأبياتِ اكث الواقب الجد اتبول سا كتن بيل ده قوة امر سيز فدا حب أُمْتَعَرِفُهُمْ وِلَادَةٌ حب الاب تعرف عندما تصبح ابن onani <unmuchabbetana>, muhabbatini mehrini tug'ilganingdan boshlab bilasan deyapti onani ta muhabbatini ta'riflasang tug'ilganingdan boshlab his qilasan otani ta'rifini muhabbatini bilishni xohlasang ota bo'lganingda bilasan ota bo'lganingda otangni senga bo'lgan muhabbatini seni qanchalik yaxshi ko'rganligini ota bo'lganingdan keyin bilasan onani butun dunyoni tillolari bilan ham olib kelolmaysiz ketgandan keyin ota ketgandan keyin bunday zot qaytib yaralmaydi shuning uchun hammamiz ota onamiz haqqigar tinmay mana shu duoni qilib haqlarga duo qilib borishligimiz kerak